Assalomu alaykum sevimli chayon burchlarim. Men Mila Davletova va bu sizning oktyabr oyi uchun munajjimlar bashoratingiz. Aziz chayonlarim, men sizning tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Ushbu boshlanayotgan 12 oy hayotingizning eng ajoyib yili bo'lishini tilayman. Sizga eng yaxshi tilaklarimni tilayman. Bu yil siz uchun eng omadli va muvaffaqiyatli yil bo'lsin. Oila davrasida bo'lsa ham, tug'ilgan kunlaringizni albatta nishonlang va shu kuni ajoyib kayfiyatda bo'ling. Axir bu sizning yilingiz. Yaxshi niyatlar qilib, ularni yozib qo'ying. Demak, oylik horoskoplaringizni va har xil g'aroyib videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Klass bosishni unutmang. Aytgancha faqat chayon burjini emas, o'z assendent burjingizning videolarini ham kuzatib boring, chunki ular bir-birlarini to'ldirishadi. Agar assendentingizni bilmasangiz, mening natal karta va assendent haqidagi videomni ko'rib bilib oling. Sevimli chayonlarim, sizni oktyabr oyida nimalar kutmoqda, bir ko'rib chiqaylik. Oktyabr oyida ikkita to'linoy bo'ladi. Bu kamdan-kam sodir bo'ladigan hodisa, chunki odatda bitta to'linoy bo'ladi. Birinchi to'linoy 1-oktyabr kuni sodir bo'ladi. Ikkinchi to'linoy moviy rangli oy deb ataladi va u 31-oktyabrda Halloweenda sodir bo'ladi. Ya'ni shunday bir sirli, mistik to'linoy bo'ladi. Bu umumiy fikrlar edi. Demak, oktyabrda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan ehtimollarni tartibi bilan boshlaylik. Marhamat. 1-oktyabrda sizning 6-chi uyingizda ish, salomatlik, hayot tarzi, xizmat, mas'uliyatlar, majburiyatlar sektorida to'linoy bo'ladi va ushbu mavzularda nimadir oydinlashadi, tugallanadi yoki biror natijaga erishasiz. Ishingiz bilan bog'liq nimadir oydinlashadi, masalan, rahbar o'zgaradi yoki sizning ish grafikingiz o'zgaradi. Ish soatingiz, ish tarzingiz o'zgarishi mumkin. Ehtimol siz umuman ishdan ketishga, bo'shashga qaror qilasiz. Balki sizga yangi ish taklifi keladi. Uyda ishlayotgan bo'lsangiz, sizni yana ishga chaqirishlari yoki aksincha uyga ishlashga o'tkazishlari mumkin. To'linoyda oy retrograd holatdagi Mars bilan birlashadi va ishingizda biror kelishmovchilik bo'lishi ham mumkin. Balki hamkasblaringizning yoki rahbaringizning sizga bo'lgan munosabatini ochiq-oydin ko'ra olishingiz mumkin yoki aksincha sizning boshqalarga bo'lgan munosabatingiz oydinlashadi. Endi hammasini tushundim deysiz. Bu ishingizga va qo'lostingizdagi ishchilarga bog'liq bo'lishi ham mumkin. Mars orqaga harakatlanayotgan bir paytda ishingizda qayta ko'rib chiqishlar va takrorlashlar kuzatiladi. Qolib ketgan ishlarni tugatasiz. Ehtimol yana ish sayohatiga chiqasiz. Shuningdek, 6-chi sektor salomatlikni bildiradi. Masalan, siz yana tish doktoriga borasiz yoki tekshiruvdan o'tasiz. Xullas, agar oktyabrda salomatligingiz bilan bog'liq nimadir his qilsangiz, albatta shifokorga uchrashing. Chunki ushbu kundagi to'linoy sizga o'z sog'lig'ingni o'ylagin deb ko'rsatma beradi. Shuningdek, remont mavzusi bo'lishi ham mumkin. Balki avtomobilingizni ta'mirlaysiz yoki uyda nimadir buziladi va usta chaqirasiz. Yoki endi salomatligingiz uchun sog'lom turmush tarziga o'tasiz va ovqatlanish tarzingizni o'zgartirasiz. Uy hayvonlari bilan bog'liq biror muammo bo'lishi mumkin. Balki ularni veterinarga olib borishga yoki operatsiya qildirishga to'g'ri keladi. Chayonlarim, sizni ikkita planeta boshqaradi, Mars va Pluton. Demak, sizning planetangiz Mars ham 6-chi sektoringizda joylashgan, lekin u orqaga harakatlanmoqda. Uning energiyasini siz juda ham yaxshi tushunasiz. Siz 2-chi to'lqin boshlansa qanday harakat qilishni yaxshi bilasiz, qanday qilib pul ishlab topishni yaxshi bilasiz. To'g'risini aytsam, ko'pchilik chayonlar ko'tarilishdi. Sizga daromadlar kelishni boshladi, lekin Marsning kuchi pasaygan, yugura-yugurlar kamaygan va energiyangizni sarflashni istamaysiz. To'xtalishlar kuzatiladi, balki yana karantinga yopishadi, chunki ko'pchilik davlatlar 2-chi to'lqinga, 2-chi karantinga yopilishni boshlashdi. Ammo Marsning retrogradligi sizga aql bilan ish tutishingizga yordam beradi. Oilaviy munosabatlaringizda 2-chi, 5-chi, 7-chi, 9-chi, 10-chi, 13-chi, 19-chi, 20-chi oktyabr kunlari muomalangizga e'tiborli bo'ling. Hech kim bilan janjallashmang. 2-chi oktyabrda sevgi, go'zallik va pullar planetasi Venera sizning 11-chi uyingizga kiradi. 11-chi uy do'stlar, kollektiv, guruh, jamoalar, ijtimoiy tarmoqlar, internet sektori va ushbu mavzularda yoqimli nimadir sodir bo'ladi.
Bunda kim bilandir tanishishingiz mumkin va u siz uchun bir umrlik o'rtoq bo'lib qolishi mumkin. Do'stlaringiz bilan ajoyib vaqt o'tkazishingiz ham mumkin. Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlar orqali internetdan sizga daromadlar kelishi mumkin. Demak, agar sizning biror kanalingiz yoki sahifangiz bo'lsa, unda oktyabr oyida o'zingizni reklama qilsangiz yaxshi bo'ladi. Chunki Venera sizga go'zallikni keltiradi va siz insonlarga yoqishni boshlaysiz va obunachilaringiz ko'payadi. Yoki siz internetda pul ishlab topish uchun biror ideyalarni o'ylab topasiz. Ehtimol siz biror kollektivning yoki organizatsiyaning boshqaruvchisiga aylanasiz, chunki chayonlar boshqarishni va nazorat qilishni yaxshi ko'rishadi. Balki siz o'zingiz bir guruh ochishga qaror qilasiz. Masalan, moliya va investitsiyalar bilan bog'liq bir kanal oching, chunki chayonlar orasida juda ko'p moliyachilar bor. Ushbu oyda siz moliyaviy ishlaringizni tartibga keltirasiz. Hammasi aniq va ravshan bo'lishi kerak. Bir tozalash o'tkazasiz. Chayonlar havodagi yolg'onni hidini sezishadi. Shuning uchun Venera bo'yicha ko'nglingiz aniqlikni va tartibni istaydi. 3-oktyabrda sizning planetangiz, chayonlarning direktori, juda katta kuch, bosim, avtoritetni bildiruvchi planeta Pluton va nihoyat to'g'ri harakatiga o'tadi. Pluton umuman katta o'zgarishlarni, transformatsiyani bildiradi. U bizlarni umuman o'zgartirib yuboradi, chunki bu uning vazifasidir. Pluton 3-chi uyingiz. Ta'lim, muloqotlar, aloqalar, qisqa sayohatlar, opa-singil aka-ukalar, qarindoshlar, texnika, transport sektorida turibdi va u 25 apreldan beri orqaga harakatlanib kelayotgan edi va pauzada edi. Shunday ekan, aprelning oxiridan beri siz qarindoshlaringiz, opa-ukangiz bilan ko'risha olmayotgan bo'lsangiz, aloqa va muloqotlar kamaygan bo'lsa, ya'ni nimadir to'xtab qolgan bo'lsa yoki cheklovlar bo'lgan bo'lsa, endi Pluton 3-oktyabrda to'g'ri harakatiga o'tadi va endi xuddi orangizdagi chegaralar ochiladi. Hammasi yo'lga tushishni boshlaydi. Bu shuningdek kurslar va ta'limga ham taalluqli bo'ladi. Agar siz o'qishlaringizni to'xtatib qo'ygan bo'lsangiz, endi hammasi tiklanadi. Bu transport yoki sayohatlarga bog'liq bo'lishi mumkin, lekin oktyabr oyida avtomobil sotib olish tavsiya etilmaydi, chunki Mars orqaga harakatlanmoqda. Mars avtomobilni timsol etadi. Shuning uchun avtomobilni 15-noyabrdan keyin sotib olishingiz mumkin. Balki siz apreldan beri sayohat qila olmayotgandingiz va 3-oktyabrdan keyin bunga imkon tug'iladi. Agar sizning biror ishingiz yuqori turuvchi muassasalarga bog'liq bo'lsa va kutish davrida bo'lsangiz, endi sizning masalangiz ham o'z yo'liga tushadi. Dokumentlarni ko'pdan beri kutayotgan bo'lsangiz, ular ham kelishni boshlaydi. Pluton juda ham kuchli va bosim beruvchi planeta, o'zgartirib yuboruvchi planeta va u sizning ta'lim, qisqa sayohatlar, opa-singil aka-ukalar, qarindoshlar, texnika, transport sektorida turibdi. Balki siz ta'lim olish uchun kuch berib o'qiyapsiz, opa-ukalar, qarindoshlar tomonidan bosim bo'lmasin deya ko'p harakat qilyapsiz, texnika yoki transport ishlarida bosim bilan ishlayapsiz va afsuski Pluton sizning ushbu sektoringizda hali 2024-yilgacha turadi. Lekin boshqa tomondan Pluton odatda insonlarga katta daromadlarni va boylikni olib keladi. Chunki Pluton katta pullar va yerosti boyliklarini timsol etadi. Shuning uchun agar siz ta'lim, transport yoki texnika bilan bog'liq ishda ishlasangiz yoki opa-ukangizga ta'limga pul sarflayotgan bo'lsangiz, unda Pluton sizni boyitishi ham mumkin. Ehtimol umuman ko'chish bilan bog'liq bir vaziyat yuzaga kelishi mumkin. Boshqa shaharga, boshqa davlatga yoki boshqa kvartiraga ko'chish bo'lishi mumkin. Ya'ni 3-oktyabrdan keyin sizga yashil chiroq yonadi. Lekin bu noyabr oyiga ham qoldirilishi mumkin, chunki sayohatni bildiruvchi planeta Merkuriy 14-oktyabrda orqaga harakatlanishni boshlaydi. Demak, 14-oktyabrdan 3-noyabrgacha Merkuriy retrograd holatga o'tadi. Merkuriy ma'lumotlar, tanishuvlar, qisqa sayohatlar, aloqa planetasi. 3 hafta mobaynida Merkuriy orqaga harakatlanadi va bu sizning burjingizda, chayon burjida sodir bo'ladi. Ya'ni Merkuriy sizning 1-chi uyingizda. Boshlang'ichlar, tashqi ko'rinishingiz, imijingiz, o'z-o'zingizga ishonch, menligingiz sektorida va ushbu mavzularda yangiliklar ko'p bo'ladi. Bunda Merkuriy sizni o'tmishga qaytaradi, balki siz o'qishingizni oxiriga yetkazishga va yana student bo'lishga qaror qilasiz. Ehtimol o'qishingizni tiklaysiz, ehtimol siz oldingi tashqi ko'rinishingizni tiklaysiz.
sochingizni o'zgartirasiz yoki boshqacha kiyinishni boshlaysiz. Balki siz oldingi familiyangizga qaytasiz. Xullas Merkuriy orqaga qaytaradi va nimanidir o'zgartirishga majbur qiladi. Bu ayniqsa assendenti 0°C'dan 11°C'gacha bo'lgan chayon burchlariga yoki tug'ilgan kunlari 22 oktyabrdan 4 noyabrgacha bo'lgan odamlarga ko'proq ta'sir qiladi. Ya'ni ushbu odamlar uchun Merkuriyning 3 marta bir yo'lni bosib o'tishida nimadir takrorlanishi mumkin yoki siz rejalaringizni bir necha marta o'zgartirishingizga to'g'ri keladi. Bu sizga bog'liq bo'lmasligi ham mumkin. Masalan, sayohatlar qoldiriladi yoki ishga chiqish haqida o'zgarishlar bo'ladi. Tabiiyki, 14-oktyabrdan 3-noyabrgacha hech qanday qimmatbaho xaridlar qilmang. Texnika jihozlarini, telefon, noutbuk yoki kompyuter sotib olish tavsiya etilmaydi. Olsangiz ham cheklarni saqlab qo'ying, chunki keyin almashtirish yoki topshirish mumkin bo'lsin. Avtomobil ham sotib olish tavsiya etilmaydi, keyin pushaymon bo'lishingiz mumkin. Telefon yo'qolishi yoki kompyuterlar buzilishi mumkin. Xullas, ushbu davrdagi xaridlar omadsiz bo'ladi. 14-oktyabr kuni sayohat qilmoqchi bo'lsangiz, ehtiyot bo'ling. Kechikishingiz, uyda pasportni unutib qoldirishingiz mumkin. Yoki samolyot keyinga qoldirilishi mumkin. Chunki Merkuriy retrogradligida bizni unutuvchan va e'tiborsiz qilib qo'yadi. Kalitlarni yo'qotib qo'yish yoki poyezdga kechikish mumkin. Xatolar ko'p bo'ladi. Merkuriy dokument, ma'lumotlar sayohatni bildiradi. Hujjatlarda to'xtalish yoki ko'p kutishlar bo'lishi mumkin. Xullas, ushbu davrda muhim ishlaringizni rejalashtirmang va yangi ish boshlamang. Merkuriy 1 sektorda va bunda siz o'zgalarning sizga bo'lgan munosabatlarini yoki sizning o'z-o'zingizga bo'lgan munosabatingizni ko'zdan kechirasiz. Balki o'tmishdan sizga kimdir qo'ng'iroq qiladi yoki siz o'zingiz kimnidir eslab qolasiz yoki sobiq turmush o'rtog'ingiz haqida biror xabar eshitasiz. 16-oktyabr kuni sizning 12-chi uyingizda dam olish, yakkalanish, izolyatsiya, kutilish, tugallash, din va uzoq yurtlar sektorida yangi oy chiqadi va ushbu mavzularda yangiliklar bo'ladi. Bunda nimanidir tugatish va nimadandir kutilish mumkin. Yangi rejalar tuzishni boshlang, lekin hali yangi ish boshlamang. Hozircha tayyorgarlik ko'ring va ma'lumot to'plang. Ehtimol 16-17 oktyabr kunlari bashoratli tushlar ko'rishingiz ham mumkin. Sirli ilmlarga, astrologiyaga qiziqish uyg'onadi. Balki kutilmaganda siz astrologiyani o'rganishga qaror qilasiz. Kimningdir sirini eshitib qolishingiz ham mumkin yoki uzoq joyga sayohat bo'lishi ham mumkin. Balki siz uzoqqa ketishni rejasini tuzib boshlaysiz. Shuningdek, 12-chi sektor yopiq joyni, izolyatsiyani, yakkalanishni bildiradi. Balki siz biror sanatoriyaga yoki shifoxonaga borasiz, balki kimnidir ko'rishga borasiz. Diniy joylarga ziyoratga borsangiz yaxshi bo'ladi. Imoningizni mustahkamlab oling. 21-oktyabr kuni Lilit buzoq burjiga kiradi va 9 oy mobaynida buzoq burjida turadi. Bu sizga qanday ta'sir qiladi? Bu sizning 7-chi uyingiz, turmushingizning masalasidir va Lilit sizga provokatsiya beradi, gijgijlab turadi. Sizni janjalga ko'p undaydi. Siz esa bularga darrov uchasiz. Kimdir sizga sal boshqacharoq javob qaytarsa, qayerdadir nimadir eshitib qolsangiz yoki aklingizdan bir fikr o'tib ketsa ham, bu yerda bir gap bor. U menga boshqacha javob qaytardi. Hali ham menga qo'ng'iroq qilmadi deysiz. Bular Lilitning provokatsiyasi, e'tiborli bo'ling. Chayonlar birdan o'z qobig'iga kirib olishadi. Keyin esa ularni qobig'idan chiqarish qiyin bo'ladi. O'zining beparvo nigohlari bilan jim bo'lib qolishadi. Shuning uchun turmush o'rtog'ingiz bilan orangizdagi munosabatlarda Lilitning xilasiga uchmang. Chunki Lilit sizning yaralaringizga bosadi. Bu Lilitning vazifasi hayotingizni tekshiradi. Bular sinovdir. Shundoq ham sinovlar chayonlarni va tog' ichkilarini yaxshi ko'radi. Shuning uchun ham sizga eng qiyin sinovlar beriladi. Mana shular sababli aql bilan ish tuting va g'ibatlarga uchmang. Venera 19-oktyabrdan 24-oktyabr kunigacha Pluton, Yupiter va Saturn bilan judayam ajoyib holatda turadi. Venera sevgi va pul bo'lsa, Pluton hokimiyat o'rnatish, Yupiter katta baxt va Saturn esa avtoritet kishi va rahbar. Bunda jiddiy masalalarni hal qilsa bo'ladi. Hisob-kitob ishlarini bajaring, moliyaviy masalalaringizni hal qiling, chunki Venera yumshoq holatda emas, pul borasida jiddiy va aql bilan ish tutadigan hushyor holatda bo'ladi. Shaxsiy biznesda katta muzokaralar va bitimlar amalga oshishi mumkin. Chiroyli joyda yig'ilib, moliyaviy reja va maqsadlaringizni muhokama qilishingiz mumkin.
Ushbu oy sizga baxtiyorlik va barakat olib kelsa kerak, kuzatamiz. 28-oktyabr kuni Venera ham sizning 12 sektoringizga dam olish, yakkalanish, izolyatsiya, kutilish, tugallash, din, uzoq yurtlar sektoriga kiradi. Bu uy yopiq va sirlarga boy sektor. Turmush qurmaganlar uchun balki yashirin sevgi munosabatlari yoki romantik uchrashuvlar bo'lishi mumkin. Shuningdek, tugallash yoki nimadandir qutulish bo'lishi mumkin. Yoki bunda siz o'zingizga vaqt ajratib, yaxshigina dam olishingiz mumkin. Bu izolyatsiya bo'lishi mumkin, ammo albatta biror yoqimli joyda yakkalanish bo'ladi. Bunda biror yoqimli joyga o'zingizni aylantirib kelishingiz mumkin. Bu hatto ko'zlardan yiroq bir yolg'iz joy bo'lishi yoki umuman sanatoriyaga, spa salonga, massajga borish mumkin. Shifoxonalar ham 12-sektorning mavzusi, lekin oktyabr oyida go'zallashish uchun har xil botoks, motokslar qildirish tavsiya etilmaydi, chunki Mars retrograd holatda. Bunda natija yomon bo'lishi yoki pushaymon bo'lishingiz mumkin. Venera pullar degani va 12-sektor dinni ham bildiradi. Bunda siz sadaqa bersangiz bo'ladi yoki kimgadir puldan yordam berishingiz mumkin yoki kelajagingiz uchun sarmoya kiritsangiz bo'ladi. Masalan, sizga kelajakda foyda keltiradigan o'qishga pul to'lasangiz bo'ladi. Oyning oxirini balki siz biror mehmonxonada o'tkazishingiz ham mumkin. Yana nimalar bo'lishi mumkin? O'tmishdan pul kelishi mumkin, ehtimol sizga qarzlarini qaytarishadi. Xullas, Venera qaysi sektorga kirsa, o'sha sektorga pullar, go'zallik va sevgini olib keladi. 31-oktyabr kuni 2-to'lin oyimiz moviy rangli oy bo'ladi, Halloween bo'ladi. Shuning uchun sirli va mistik kun bo'ladi. Ushbu kunda boshqa dunyo bilan aloqa mavjud bo'lganligi uchun o'zingiz qiladigan duolaringizga e'tiborli bo'ling, chunki niyatlaringiz amalga oshishi mumkin. Shuning uchun yaxshi niyatlar qiling, yomon niyatlaringizdan esa qo'rqing, albatta amalga oshib qolishi ham mumkin. To'linoy sizning 7-uyingizda sodir bo'ladi. 7-uy turmush, turmush o'rtoq, munosabatlar, hamkorlik sektori va ushbu mavzularda nimadir oydinlashadi, tugallanadi yoki biror natijaga erishasiz. Shu kuni hatto taqdiringizdagi inson bilan uchrashuv bo'lishi ham mumkin. Yoki sizning hozirgi sevgi munosabatlaringizda biror aniqlik bo'ladi va vaziyat oydinlashadi. Oy hammasini yoritishi mumkin va endi siz haqiqatni yaqqol ko'rishingiz mumkin. Hatto hayratda qolishingiz ham mumkin, chunki ushbu to'linoyda oy va Uran birlashadi. Uran esa kutilmagan hodisalar, surprizlar planetasi. Shunday ekan, 31-oktyabr kuni surprizni kutavering. Kutilmagan hodisa ro'y berishi va siz hayratda qolishingiz mumkin. Bu kim uchundir yoqimli surpriz bo'ladi, kim uchundir yoqimsiz surpriz bo'ladi, lekin aynan kerakli bo'ladi deylik. Shuningdek, shu kuni oldi sotish shartnomalari va kelishuvlar bo'lishi mumkin. Agar siz muzokaralar olib borayotgan bo'lsangiz, endi bitim imzolashingiz mumkin. 7-uy turmush sektori. Ehtimol sizga turmush qurish taklifi bo'lishi mumkin. Aftidan o'sha odam boshqa millat vakili bo'ladi yoki yoshi kichikroq bo'ladi yoki chet ellik bo'ladi. Kim uchundir esa 31-oktyabr mustaqillik kuni bo'ladi, ozod bo'ladi va ehtimol shu kuni ajrashish bo'lishi ham mumkin. Nima bo'lganda ham buni bir imkoniyat deb biling. Lekin ushbu kun judayam kuchli kun bo'ladi va sizning turmush o'rtog'ingiz qandaydir bir ma'noda juda kuchli bo'lishi va sizga o'zining shartlarini qo'yishi ham mumkin. Aytgancha, turk astrologlar oktyabr, noyabr oylari salomatlik borasida juda ehtiyot bo'lish kerakligini aytib yotishibdi. Hatto qizil oktyabr bo'ladi deyishyapti. Ehtiyot bo'ling, o'zingizni va oilangizni asrang. Mana shunday oktyabr bo'lishi kutilmoqda, sevimli chayonlarim. Men sizning fikr va sharhlaringizni kutaman. Oilangizga salomatlik va barakat tilayman. Ko'rishguncha.